Navroz ayyomi xalqimiz uchun sharqona yangi yilning boshlanishidir. Ushbu kun azal sharq xalqlarida yangilanish, yasharish bayrami, dehqonchilik mavsumining boshlanishi, yangi hayot pallasi sifatida ko'rilgan. Har yili yurtdoshlarimiz tomonidan intiqlik ila kutiladigan ushbu ayyom bu gal ham yurtimiz bo'ylab o'zgacha o'tmoqda. Yurtimizda Navroz shukuhi kezmoqda. Qaysi bir xonadonga kirmasangiz, unda milliy taomlarimizdan osh, qalim, sumalak, ko'k somsalar tayyorlangan. Navbatdagi bayram dasturimiz kinochilar uyida bo'lib o'tdi. Unda san'at ahli bir dasturxonga jam bo'lishib diydorlashdi. Mana shu kinematografiya xodimlari, kinematografiya sohasida xizmat ko'rsatayotgan san'at arboblari, umuman shu sohaning vakillari, ya'ni tizim tashkilotlari xodimlaridan ishtirokida katta Navruz bayrami tantanasi o'tkazilmoqda. Bu Navruz bayrami tantanasi seni sog'indik bahor shiori ostida tashkil etilayotgan bo'lib, mana ko'rib turganingizdek, mana shunday yozilgan dasturxonda barcha shu san'at ahli, umuman olganda shu kinematografiya sohasida faoliyat ko'rsatayotgan barcha faollar Navruz bayramini nishonlashda o'tiribdilar. Bu yerda mana ko'pchilik xursand, bahoriy kayfiyat, mana ko'rib turganingizdek, mana shunday chiroyli so'lim joyda mana shunday bayramni, ayyomni nishonlash bu insonga o'zgacha bahoriy kayfiyat, shukuh belgilaydi. Ya'ni bu albatta bu shu yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar natijasi deb o'ylayman va kinematografiyaga oxirgi yillarda qaratilgan e'tibor natijasida mana shunday joylar barpo etildi va yurtimiz mehmonlariga, umuman kino ixlosmandlari uchun mana shunday sharoitlar mujassam qilindi. Biz ko'pgina shu kinematografiya agentligi tomonidan yaratilgan filmlarni taqdimotlarini qilish bilan birga kichkinagina o'zimizni dasturlarimizni tanishtirish va shu yilgi 2023 yilda belgilangan rejalarimiz, oldimizga qo'ygan maqsadlarimizni mana shunday kino ahliga ma'lum qilish bilan o'tadi. Albatta, shodiyona kunlar milliy raqslarimiz va o'yin kulgi bilan fayzlidir. Bayram davomida ham san'atkorlar ishtirokida turli xil kuy qo'shiqlar, laparlar, talabalar ishtirokida sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Biz endi san'atkorlar doim bayramda yuramiz, doim tadbirdamiz. Konumuz shunga moyil. Ikkinchi vazifamiz ham shunday. Odamlarga bayram ulashish, ularni tabriklash. Yurtimizda hozir Navruz shukuhi keng tarqalyapti. Qayerga borsang, sumalak, osh damlangan odamlar bir-birini tabriklagan. Har doimdagi bir zo'r. Men juda baxtliman bugun shu tadbirda qatnashganim. Undan keyin men kasbimni juda yaxshi ko'raman. Nima uchun deng? Ko'p qirrasi bor, lekin bitta tomoniki shu kasbim tufaylik millionlab odamlarni tabriklash baxtiga muyassarman. Tadbir doirasida Seni sog'indik bahor kino aksiyasiga start berildi. Mazkur kino aksiya 4 yo'nalishda bo'lib, 1-mayga qadar davom etadi. Xususan, filmlarning Toshkent shahri va respublikamiz kinoteatrlaridagi premyeralari va ilmiy-amaliy konferensiya, davlat va nodavlat telekanallaridagi 100ga yaqin yangi filmlarning namoyishlari, hududiy tizim tashkilotlarining maxsus namoyishlari respublikamiz bo'lib kino karvon tadbirlaridan iborat. Biz hammamiz o'zbek kinochilar deb hisoblaymiz o'zimizni, garchi teatr aktrisasi bo'lsak ham. Ertadan boshlab mana shu har bitta aktyor to'rtta bo'lib butun tumanlarimizga, rayonlarimizga tarqalyapti. Biz san'atkorlarni xalq bilan yaqinligi bilinib turadi. Shunaqa bir sharoit yaratildiki, borib uchrashuv o'tkazish, o'sha chekka-chekka qishloqlarga ham borib o'shalarni yo'qlab kelish, qolaversa bayram bilan tabriklab kelish, kerak bo'lsa sovg'alar bilan borishyapti. Bu bizni albatta quvontiradi. Darhaqiqat, bu qutlug' ayyom keksa yo yosh uchun birdek aziz shodiyona. Unda barchamiz tinchlik va osoyishtalik naqadar bebaho ne'mat ekanini, uning qadr-qimmati va ahamiyatini yanada chuqurroq anglaymiz.